Муслим Ахмаджан, Месин Табриклиман, мы заключили контракт с очень большой компанией. Bu ajoyib yangilik-ku. Barcha xodimlarimizga yetkazing, buni biz nishonlaymiz. Yo'ling ishlarini ko'rmasdan iloji yo'q. Dunyo ekan yolg'onchi, bor narsasi o'tkinchi. Boshida berasizlar, bu albatta vaqtincha. Odamzod chidolmas ba'zan bir tashvishlarga. Sabr qilmay berilar daro aroq ichishga. Son o'ylagin bu ishlarni ketini ortidan qoladigan zurriyot avlodingni odamlar etmasin ortingda yomon so'zlar otasi kim edi yo bolasi ham kim bo'ldi o'tmishing qiynaydi kelajak avlodingni voz kechgan bo'lmaydi bu o'tgan hayotingdan o'z umringdan kechding shayton ovusin eshiting afsuslaring befoyda tekkanda boshing toshga axir borona joning shukr qil boriga ota joning kimgadir armon ekan ona so'z kimgadir orzu ekan ota so'z o'ylagin axir borona joning shukr qil boriga ota joning kimgadir armon ekan ona so'z kimgadir orzu ekan ota so'z aroqni ta'siri ko'payvotdi nogiron shu aroqni ortidan o'lib ketvoqda inson bu baloni davosi faqat ona duosi yana biri sabrdir qiynayotgan dardingdir yashashga majbursan axir seni oilang bor ko'zlarini uzolmay kutayotgan onang bor yashashga majbursan axir seni oilang bor ko'zlarini uzolmay kutayotgan onang bor axir borona joning shukr qil boriga ota joning kimgadir armon ekan ona so'z kimgadir orzu ekan ota so'z o'ylagin axir borona joning shukr qil boriga ota joning kimgadir armon ekan ona so'z kimgadir orzu ekan ota so'z bu dunyoda Allohim seni sinab ko'radi yo'q narsangni bor qilib borni yo'q qiladi boriga qilgin shukur yo'g'iga qilgin sabr tosh tarozi bo'lganday hisob kitobi bordir yana sendan iltimos halollikdan qochmagin aytgan so'zdan qaytmagin o'zligingni sotmagin aytgan so'zing bo'lsin o'q o'z onangga qilma do'q do'stlaring ham ko'p edi hozir esa ular yo'q